20. А что, так можно было, что ли? Aksiyadagi тройка mizni narxini odamlardan so'rab ko'ramiz. Ketdik. Shu тройка mizni nechi pul deb o'ylaysizlar? Ushlab ko'rib, sifatini bilsanglar bo'ladi. Bilmaymiz. Qalingina trikosi ham bor. 100 ming. Ma'lum. Taxminan? Taxminan 100 minglar atrofida bo'lishi kerak. 100 ming bo'lsa kerak. Turkish Baby har doim mijozlarini o'ylaydi va hamyonbop narxda chiqazadi. O'zim ham bolamga doim o'sha magazindan xarid qilaman. 150 ming. Sifatini ko'rsangiz bo'ladi. 200 ming bordir. Yaxshi, arzon ekan, a? Hmm? Komplekt. Тройка da. Тройка. Ha, taxminan. 150 ming bo'lsa kerak. Mingdan oshar. Ko'rsangiz. Sifatiga gap yo'q, juda ham chiroyli, ajoyib. 18, 19 oktyabr kunlari aynan mana shu тройка mizni hamda undan tashqari yana har xillarini aksiya narxlarida 79 ming so'mdan, modellariga qarab 1 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan bolajonlarimiz uchun xarid qilsanglar bo'ladi. Sizlarni magazinimizda kutib qolamiz.